Graf, lekin man mana bu orolda qolishim kerak. Albatta bu orolga ham borib ko'rishimiz kerak. Qani bo'lmasam ketdik. Obunachilar, videoni ham boshlay oldik. Yo. Oy, uchun. Obunachilar, sizlarga bitta gap bor. Agar 10 ta obunachi bo'lsak, stream qilaman. 10 ta. 10 tada yo'q. Qani bo'lmasam. Obunachilar, daraxtlarni cho'pib qirib yuboramiz. Qani bo'lmasam ketdik. Mana shu tezlashtirib yuboraman yo pauzami? Yaxshiligicha pauza yaxshi. Obunachilar, 15 ta oldik. Endi mana bu qo'yni ham o'ldiramiz. Yerga oroliga borgim hali yo'q. Ekib qo'yamiz yana botga. Bu cho'chqa menga kerak emas. Chunki men cho'chqa go'shtini yomon ko'raman. Yemaman. Asha qo'ydik. Obunachilar. Yo, xunaga ham olib yana qo'yamiz. 15 tadan etiga nechta chiqadi deb o'ylaysizlar? Menimcha 60 ta. Ana, toshni topaman. Verstak endi. Ya. Hozir tashamiz birinchi o'rinda. Kirkov olib, endi pastga olarkan. Toshdan bo'lar. Graviy qachon tosh chiqadi desam tosh chiqdi. Mana qo'ya. Yo, omadsiz taraf tanladim shikal. Graviy yo'llarga tegdi. Obunachilar, yana. Tut 9ta ko'mir. Bilsana taxtada ham olsa bo'ladi. U ko'mir taxta kirkada ham olsa bo'ladi. Buni obunachilar, men o'ynayotgan Minecraft kerak bo'lsa, bu to'g'risini aytaman. Minecraft emas o'zi bu. Bu Craftsman Games. Hi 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 ha ha. Ding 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 ding. Toshni bilaman, toshni. Bitta pechka, bitta sandiq. Endi bitta topor. Yana endi o'zim qilaman. Bo'ldi, endi toporda Mergoroliga boramikin, ha, obunachilar. Borgim ham yo'q aslida. Ye, qo'y. Yo, toq, yo, toq. Mana kutib. Bo'ldi. Endi yotag'im bor, mana shu yoqqa uy quraman, uy. Aylangungacha tekislash kerak, bunaqada tekislayveramiz. Yo, blokim yetmay qoldi. Taxtada ham yo'q. Verstak, qani verstak? Hozir bitta, ikkita, uchta, to'rtta bo'ldi, 24 ta onaga. Shundoq. Endi yer tagiga quramiz albatta, obunachilar. Endi yana mana topor. Shu toporni olamiz. Endi lopatka yasash kerak. Bo'ldi, bitta yetadi. Yo, obunachilar, tezroq. Yo, yo. Shuncha yetadimi degan savol bor. Mana uyga yo'l qilaman. Yo, obunachilar. Uy ham o'ta qiyin. Mana shu yoqqa tushasiz, tushib turib mana shu yerga eshik qurish kerak. Ya, buni qilib qo'yamiz. Endi buni pilapoya qilsak mikin? Ha, yo'q. Hali pilapoya emas. Qachondan pilapoya qilaman? Qo'yamiz. Endi mana pilapoya qilamiz. Pilapoya, pila. Yo'q, nechalar. Ana. Yo'q, endi bu yoqqa. Yana bo'lmasam mana. Endi qanday tushaman? Iya. Chiqib ketdim. Yo'q, buni qani hozir bitta ko'raylik. Yo'q, ajib ketdi-ku. Ha, mayli, зато chiqdi. Endi mana shu yerga eshik mana yerdan quraman eshikni. Endi hozir birinchilar shu tashlaymiz. Bu yerdan buni chiqib vertakdan yotoq yasab, endi uxlab boramiz. Tong bo'ldi, endi obunachilar yotog'i olamiz. Manadan buni olamiz. Yana ajibji uyga qaytib tushamiz. Ajibji uy. Ayno. Yo'q, qumlarni sindirib, bekorga qum sindirdim. Archa, archa, jonarcha, yaproqlaringning acha atrofingda aylanib Javohirulloh bo'ldi-ku. Mana haqiqiy ismim Javohir. Bilib olinglar, dardimni aytdim deb. Ana bo'ldi. Endi mana shu loydan eshik qilib eshikka kirdi. Yo'q, man yo'q. Endi bunaga verstak qo'yib, tepasiga pechka qo'yib qo'yib, endi bu yerdan bunaqa yasaveraman. Va endi bu fakel normal endi. Uyimiz mana iborat bo'ladi. Chunki men ertaga uy qurishni yaxshi ko'raman, obunachilar. Yo'q. Sizlarga biznesmen hayotini degan video olayotgandim. Faqat o'zim emasman unda. Abu Gamer ham bordi, Abu Gamer. Nimaga olinmadi degan bo'lsani kerak. O'sha paytda zaryadi o'lib qoldi. Va galereyaga ham saqlandi desam, ega baloga ham saqlanmagan ekan. O'zi ham 2 soatlik edi. 2 soat 41 minut 46 55 sekund edi. Shuncha sekundni qarani. Sizlar shuncha ko'ra olarmidinglar degan umidda edim. Uy normalniy chiqyapti, uyimiz. Mana shu tepaga sindirib. Yo'q, yana qumma. Nima qilib? Endi buni yo'q. Buni tashlaymiz. Obunachilar. Sizlarga modlar kerak bo'lsa, Jo'xa Gamer narsaga o'tib qo'y. Jo'xa Gamer nima derdi? Xullas, Jo'xa Gamer. Ular endi uyimni qanday qilib, qanaqa qilsam ekan, mana shu yetarmikin? Yetib qoladi. Endi sig'ar shuncha u ham. Men Telegram kanalimga o'tib qo'ysani yomon bo'lmadi. Bugatti, moshina, har xil narsa modlar tashlab boraman ega. Verstagini qanaqadan qilsam ekan? O'zi verstak qilib, qanaqadan qilamiz tagini? Yasan yo'q. Shuncha yasaverman. Hali bu orolni qancha qolamiz bilmayman. Obunachilar, yana obunachilar, video zerikarli ketayotgan bo'lsa, demak, pauzani vaqti kelgan bo'lsa kerak. Obunachilar, mana shunday bo'ldi. Uyimiz shunchalik spam besib tashlaydi mana. Axir manda sandiq bor edi. Sandiq qo'yish esdan chiqibdi-ya. Qo'yaylar. Yetti qilib qo'laman turganimda. Unaqa bo'lmaydi. Qayerga qo'ysam ekan? Bunaqa desam, yo, bunaqada ochilmay qoladi. Bu ham yaxshi, normal. Beginda eshik. Eshik. Bitta, ikkita. Endi bu eshik ham tepasini nimadan qilamiz? No. Allah shabada kirib turadi. Video yo'q ekan. Mana normal, hamma joyi вообще zo'r. Sandiqqa narsalar qo'yib tashlaymiz. Fakel eshik qo'yib tashlayman endi men. Biz endi normal video ketyapti. Topor bu ham. Bu ham. Qani pechka. Pechkaga shuni qo'yib, buni qo'yib. Eshikni bekorga yopma. Albatta bu kerak narsa. Juda yaxshi bo'ldi. Obunachilar, sizlar bilan biz Green Minecraft bo'ldik. Bugungi videomiz shu joyda o'z nihoyasiga yetdi. Ikkinchi qismi ham albatta chiqadi.